Malak, iltimos men bilan keting. Bekor ovora bo'lib kelibsiz. Men baribir shu yerda qolaman. Dardingiz boshlanib qolsa, uyda hech kim bo'lmasa nima qilasiz? Xavotir olmang. Qizlar bor, menga qarashadi. Malak, bilasiz, sizni farzandingizni orzu qilib kutyapmiz. Iltimos, tuqquningizcha biznikida yashab turing. Har daqiqa dardingiz kelib qolmasmikin deb qo'rqib turaman. Men o'zimga yoqadigan insonlarning oldida bo'lishni xohlayman. Bu nima deganingiz? Tushuna olmayapman. Men sizga nima yomonlik qildimki, o'zingizdan meni itaryapsiz? Menga yomonlik qilmadingiz. Siz juda ham yaxshi ayolsiz. Lekin mendan Izzat akani bo'lar bo'lmasga qizg'anishingiz meni jahlimni chiqardi. Vaholanki eringiz bilan meni o'rtamda hech narsa yo'q. Bor yo'g'i muzqaymoq so'radim xolos. Siz shuni boshqacha tushundingiz. To'g'ri, men rashk qilganim rost. Siz eringizga juda ham bog'lanib qolgansiz. Hatto uni soyasini ham birovdan qizg'anasiz. Iltimos meni tinch. Osiyo, tezroq qimirlagin. Voy ha, nimaga harakat tinchlikmi? Laylo, uyimizga mehmon bo'lib kelibdi. O'shanga kartoshka qo'rib dasturxonga qo'ymoqchimiz. Seni kartoshkangga qarab qopdimi u? Har kun zo'r ovqatlar yeydi. Opa, endi mezbonam cho'ntagiga qarab mehmonni kutib oladi. Mayli qo'y, uni buni qo'y. Senga shunaqa zo'r yangiligim bor. Nima ekan? Xullas, keyingi hafta Izzat akam kafelarini ochyapti. Rostdan? Voy, muncha zo'r. Men uchun ham shunaqa zo'r yangilik bo'ldi. Voy, seni zo'r ishing bor, a? Oyligi ham yaxshi. Bor, lekin bo'shayman. To'g'ri. Faqat idishlarni sindirmaysan. Tushundingmi? Izzat akamni cho'ntaklariga ziyon yetmadi. Voy opa, yana boshladingizmi? Voy, biram baxtliman. Har kuni Izzat akamni ko'raman. Zo'r bo'ldi. Ha, oldin. Ishga oladimi bizni, yo'qmi, shuni bilish kerak. Voy, oladilar. Xo'sh, ishdan bo'shayman deding. Farroshlikka o'tirasanmi? O'tiraman. O'zi u yerda kafe yopilgancha ishlab turgandim. Sen o'rningda bo'lganimda. Men o'rnimda bo'la olmaysiz, opa. Ha, to'g'ri. Bo'lmayman. Zirikali odamsan. Iltimos, hadeb meni majburlayvermang. Malak, shunda men bilan ketishga rozi bo'lmayapsizmi? Yo'q. Balki yana bir o'ylab ko'rarsiz. Tuqqanimdan keyin bolani olgani borasiz. Malak, iltimos. Bo'ldi endi. Hadeb o'zingizni yerga uravermang. Mayli. O'zingiz ehtiyot qiling. Men chaqaloqqa kiyimchalar olib qo'ydim. Xo'p, rahmat. Tug'ilganda xabar bersangiz, ularni olib boraman. Sog' bo'ling. Osiyo, Ha? menga qara. Kim chiroyli? Menmi yo mana Laylomi? Qara. Ikkalovilar ham chiroylisizlar. Yo'q. Sen bitta odamni tanla. Qo'ysangizchi. Ayt, qaysi birimiz? Menmi? Bunaqa savollarni eshitgim yo'q. Bermang. Xo'p, tanish bilishchilik qilib, hammadan siz chiroylisiz desang bo'ladi-yu. Ha, go'zalsiz shundoq ham. Layloni ham istarasiz siqqina. Sochlarini uzunligini qarang. Meni ham qizligimda sochlarim uzun bo'lgan. Sovchilarim ham qadamimda Turna qator bo'lib turgan. Shunaqa. Opa, undan ko'ra menga qarash boring. Boring yog'ni qiziting. Voy, qo'ysingchi. Biram soddasan. U baribir yemaydi sen ovqatingni. Mayli. Mastona paytdilar. U aytaveradi. Izzat akam. Lekin Maston boy odam topib olib, rosa sovuryapti, sezyapsanmi? Opa, yog'ni tegini yoq boring. Xo'p, sen bilan g'iybatlashib ham bo'lmaydi. Laylo, ketyapsizmi? Ha, Malak, men bilan ketishni xohlamadi. Mayli, xafa bo'lmang. O'zim bilmagan holda Malakni xafa qilib qo'ydimmi, bilmadim. Aybni o'zingizdan qidirmang. Homilador ayollar o'zi injiq bo'ladi. Mayli, esolomon ko'z yorisin. Sizni o'zim xabardor qilib turaman. Qanaqa qilib siz enaga bo'lib ishlaysiz-ku? Izzat akani kafesi ochilsa, men avvalgi ishga qaytaman. Bu ishingizdan ketasizmi? Ha, ketaman. Mayli, unda sizga ishondim. Iltimos, Malakka o'zingiz ko'z quloq bo'lib turing. Mayli, xafa bo'lmang.
Siz hech narsani o'ylamang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mayli, shunga umid qilaman. Yaqinda Xudo xolasa ona bo'lasiz. Orzularingiz amalga oshyapti. Shu haqida o'ylang. Rahmat sizga. Yaxshi o'tiringlar. Xo'p, mayli, yaxshi boring. Laylo opa ketdilarmi? Ha, ketdi. Men unga deb kartoshka qovurayotgandim. O'zimiz yeymiz. Men bo'lsam, seni olib ketadi deb o'ylabman. Men u yoqqa bormayman. Bolangni ham bermasang yaxshi bo'larmidi? Osiyo, namuncha bitta gapga yopishib olding? Men bolangni berishingga qarshiman. Namuncha bitta gapga yopishib olding? Malak, yaxshisi qizingni menga bersang-chi. O'zim boqib katta qilardim, singlim bo'lardi. Seni sharoiting yo'q-ku. Menga bera qol. Sharoitimni qilaman. Undan ko'ra erga tegib o'zing tug'. Onasi tomonidan voz kechilgan bitta qizni yuragiga ozor bermasdan ulg'aytirgan bo'larmidim. Osiyo, shu gapni yana davom ettirsang ushib qolamiz. Sen bilan Izzat akani sharoitinglarning o'rtasida yer bilan osmoncha farq bor. Balki bolangni tuqqach unga mehring tushib qolar. Hech qachon. Namuncha qahri qattiqsan. Borim shu. Laylo. Shoshmang. Labay. Sizda gapim bor edi. Bemalol. Laylo, bilasiz, hammamiz tiqilib bitta uyda yashaymiz. Bilaman. Malakni esa na uyi bor, na boradigan joyi. Xabarim bor. Malak sizga rahmi kelib, bolasini beryapti. Ha, siz ham unga yaxshilik qilib, bironta uy hadya qilarsiz-a? Pulingiz ko'p. Birovning yaxshiligiga siz ham yaxshilik bilan javob bering-da. Mayli. Men Izzat aka bilan maslahatlashib ko'raman. Men Malakni o'ylab gapiryapman. Tushunarli. Sizni tushundim. Mayli, yaxshi yetib oling. Mayli, sog' bo'ling. Izzat akani ko'zi ko'r ekan. Tavba. Bir kun kelib menga qarab qolar. Bo'ldi, Osiyo, tinch qo'ygin. Malak, boyni qizi bo'lsang, qiynalsang onangdan yordam so'raysan. Och qolsam ham onamning oldiga bormayman. Hozirchi jahl ustida qaror qabul qilyapsan. Menga ishon, keyinchalik pushaymon bo'lasan. Seni ishing bo'lmasin. Sen bilan janjal qilmoqchi emasman. Nimaga hammanglar bolani onadan ayirasizlar? Menga bola kerak emas dedim. Nimaga? Nimaga axir voz kechyapsan? Chunki bola o'gay otamdan. Men bu boladan nafratlanaman. Tushun shuni. Buncha qiynaysan. Menga bu bola yomon xotiralarni eslatadi. Qanaqa qilib oyoqda tik turganimni ham bilmayman. Nafratlangan insonimdan bo'lgan bolaga hech qachon mehrimni bera olmayman. Tushundingmi endi? Mana. Seni ko'p dilingni og'ritdim. Menga qara. Sen yuborgan manzilda aniq o'sha qiz yashaydimi? Kimlar bilan turadi? Ha, tushunarli. Tezroq borib kelishimiz kerak, Malak.